Kiyevda bo'lib o'tgan investitsiyaviy forumda Qozog'iston va Ukraina o'rtasida mashinasozlik, farmatsevtika va agrosanoat majmuasiga oid qator memorandumlar imzolandi. Tomonlar o'zaro foydali savdo-iqtisodiy aloqalar xususida fikr almashdi. Ukraina biznes hamjamiyatiga mamlakatimizda shakllangan qulay investitsiyaviy iqlim to'g'risida ma'lumot berildi. Сегодня показали, существует пакетное решение для каждой индустрии. Bugun biz har bir sanoat uchun majmuaviy yechimlar mavjudligini ko'rdik. Ular orasida biznes boshlanishida yengilliklar beruvchi investitsiyaviy kontrakt, shuningdek, Qozog'istonda faoliyat yuritgan atqidirda beriladigan kafolatlar bor. Biz Qozog'istonda ish boshlasak, loyiha tannarxini 30%gacha qisqartiruvchi tizerlarni ko'rib chiqdik. Сокращение себестоимости проекта, если его начинать в Казахстане. Ikki davlat tadbirkor doiralari uchun oziq-ovqat, yengil va kimyo sanoati faol rivojlanayotgan IT mahsulotlar bozorlarida hamkorlik qilish kabi yuksak salohiyatli yo'nalishlarda ishlash imkoniyati taqdim etilgan. Нам чрезвычайно интересны Qozog'iston hukumati xorijiy investorlar uchun taqdim etayotgan imtiyoz va yengilliklar juda qiziqarli. Shuningdek, Qozog'istonda xalqaro investitsiya markazi yaratish va ishga tushirish tajribasi ham e'tiborimizni tortdi. Инвестиционного центра. Нельзя недооценивать новый рынок, это IT-сфера. Где границ нету. Yangi bozor IT sohasini nazar pisand qilmaslik yaramaydi. U chegaralarni olib tashlaydi, ishni osonlashtiradi. Mendagi ma'lumotga ko'ra, Qirg'izistonda bank sohasida Ukrain kompaniyalari ulushi yetarlicha katta. O'zbekiston biznesida ham avvalo mijozlarga xizmat ko'rsatish, boshqa bank dasturlarida ishtirokimiz yuqori. Qozoq banklari bilan hamkorlik haqida o'ylayapmiz. Другие банковские программы. И можно посмотреть о сотрудничестве с казахскими банками.